Hormagin. Salomat bo'ling. Bo'ldi, bitdimi? Tayyor boy. Qo'y. Arzimagan shekil. Mana bu sening xizmat haqing jiyan. Ol. Tog'ayam otadagi gap. Duo qilib qo'yasiz. Baraka top. Rahmat jiyan. Sog' bo'ling. Alo. O'rtoq, yaxshimisan? Ha, rahmat, o'zing yaxshimisan? Ha, mashina buzilib ko'chada qolib ketdi. Bo'ldi, o'rtoq. Hammasi joyida. Rahmat og'ayni qo'lingda turibmiz. Qo'ysang-chi, sendan qo'ysam uyat bo'ladi. Ha, qo'shni. Nima bo'ldi? Ko'rmaysizmi? Ertalabdan mashinam buzilib, ishga ham kechga qoldim. Bo'lar ekan u. Katta rahmat sizga. Ertalabdan hojatimni chiqardingiz. Bozorga qo'ylarimni tushirib qo'yuvdim. Shuni borib so'yib tarqatishim kerak edi. Rahmat, mana xizmat haqqingiz. Biroq odam ijorat qilmaydi. Bu joyda ko'zga qo'shiniz. Sotmaying shunchaki duo qilib qo'yasiz. Rahmat sizga. Yaxshiliklaringizga qaytaring. Alo. Sizda qachon pul bo'ladi? Uyga qachondan beri pul olib kelmaysiz? Birini o'rtog'im, birini tog'am, birini qo'shnilik chiqarsa birdan pul olmay yurursiz. Bolalaringizni kim boqadi? Uyda hech vaqo yo'q. Bolalaringiz och. Muzlatgich bo'm-bo'sh techalik yotibdi. Hatto oddiy baqlajon ham to'g'ri bera olmayapman. 70 hunarim bor deysiz-ku. Shunchagisi 7 so'mingiz ham yo'q. Ma'lum a. Alloh berib qolar bizga ham. Og'zingizni ochib osmonga qarab yuravering. Alloh beradi. Assalomu alaykum otajonimiz, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Muncha xursandsiz. Otajonimiz, menga bugungi qilgan syurprizingiz juda ham yoqdi. Boya tog'ajon kelib ketuvdilar. Bizani ko'rgani kelibdilar. Shuncha bozorga yiqib tashlab ketdilar. Keyin qo'shnimizda bor qassob. Ular ham go'sht chiqartirib boribdilar. Undan keyin o'rtog'ingiz keldilar, Kamol aka. Sizni so'rab kelibdilar. Sizni yo'q dedim, men pul tashlab ketdilar. Rahmat otajonimiz, yaxshi ham borsiz. Ana endi bolalarga kiyim-kechak qilamiz. Allohim o'zing Yaxshilikning mukofoti yaxshilikdir.